Assalomu alaykum. Yo'l sohasiga doir bilim va malakangizni oshirishni istaysiz, ammo bunga imkon topa olmayapsizmi? Kunimning asosiy qismi ishda, turli topshiriqlar qurshovida o'tadi. Bu vaqtda barcha rejalashtirgan ishlarimga ulgurish, soham bo'yicha o'z malakamni oshirishga imkon topishim kerak. Bu borada menda ajoyib yechim bor. Avtomobil yo'llari ilmiy tadqiqot instituti tomonidan ishga tushirilgan Avtoyo'l ilm platformasi bilan men masofadan turib, ish jarayonimdan uzilmagan holatda, o'zim uchun qulay vaqtni tanlab, yo'l sohasidagi yangi bilimlarni o'zlashtirish imkoniyatiga egaman. Avtoyo'l ilm platformasidan siz ishda, o'qishda, hatto kundalik hayot tarzidagi faoliyatingizda ham mobil qurilmangiz orqali foydalanishingiz mumkin. Avtoyo'l ilm bilan yangi imkoniyatlaringiz eshigini oching.